Alhamdulillahi robbil alamin. Yo'q. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Yo'q. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Alloh saqlasin. Juda qo'pol xato bu. Namoz buzishgacha boradigan xato. Bu yerda iyyaka desak, tashdidsiz aytsak, quyoshga sig'inamiz bo'lib qoladi. Bu yerda tashdid bor, buni bildirishimiz kerak. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim deydi ko'pchilik. Xato. Ihdinas siratal mustaqim. As-siratal, to harfi bor arab tilida. Shuni bildirishimiz kerak. Siratal lazina an'amta alayhim deyishadi. Allazina emas, allazina. Siratal lazina an'amta alayhim. Keyingi qo'pol xato, g'ayril mag'zubi alayhim valazzallin deyishadi yoki g'ayril mag'zubi alayhim valazzallin deyishadi. Qo'pol xatolar bular. G'ayril mag'zubi alayhim valaddallin. Mana shu madda ham ko'pchilik valazzallin deb qo'yadi yoki valaddallin deb qo'yadi. Yo'q, bu yerda mad, albatta madni cho'zishimiz kerak. Fotiha surasini to'g'rilab olishimiz kerak. Chunki har kun namozimizda o'qiymiz bu surani.